يا هناه بطيب جناه من زرع الخير بدنياه فجنى وردا أعطى سعدا. Ushbu faoliyatlarimizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, ekran ostidagi manzillar orqali biz bilan aloqa qiling. Agar moddiy yordam berishga qurbingiz yetmasa, faoliyatlarimizni kengroq tarqating. Videolarimizning ostiga izoh qoldiring. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: Kim bir yaxshilikka birovni dalolat qilsa, unga amal qiluvchining savobidek ajr yoziladi. Imom Muslim rivoyati. حبا يزهر بسمة يحيي أملا يترك بصمة وبالتميز ينهض حال المجتمع لنصل إلى القمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في هذا Bu konteynerlar ichida o'quvchilar yerda o'tirib ta'lim olishmoqda. Bu esa ularning doskasi. Bu yerda Suriyada 7000 dan ortiq maktablar ta'mirga muhtoj. Faqatgina Hama viloyati atrofida 480 dan ortiq maktab ta'mir talab holatida. إلى ترميم. Biz ushbu maktablarni ta'mirlashga harakat qildik. Bugun esa biz bu bolalarga biroz quvonch ulashish uchun maktab sumkalarini olib keldik. Ammo bizning asl istagimiz bu bolalarni haqiqiy ma'noda o'z maktablariga qaytarish va ularning ta'limini tiklashdir. Chunki bu ularning haqqidir. Bu loyihalarda bizga yordam bering. Shunda inshaalloh sizlarning qo'llab-quvvatlashingiz bilan biz bu o'quvchilarga yordam bera olamiz. يغرس حبا يزهر بسمة يحيي أملا يترك بصمة وبالتميز ينهض حال المجتمع لنصل إلى القمة يغرس حبا يزهر بسمة يحيي.